Manija, bizni Telegram botimizga ko'plab xabarlar kelib tushadi, takliflar, savollar. Kelinglar ularni muhokama, muhokama emas, o'qib ko'ramiz, o'qib chiqamiz. Mana misol uchun Simona Erkatoynikidan taklif yuborilibdi. Men avvalgi efirlaringizda yosh bolalar ekspert bo'lib chiqqanini ko'rdim. Ularning ba'zi fikrlari teran ekan. Ko'proq bolalar bilan muloqot qilinglar. Ba'zan kattalardan ularning fikri qiziqroq. Qolaversa tomoshabinlaringiz yoxsharsin, debdi. Yaxshi taklif menimcha. Zo'r. Tomoshabinlarimizda kelayotgan o'sha fikr mulohazalarini ko'rib, eshitdi. Mana misol uchun ko'rsatuvimizga befarq emasliklari bizni yanada yaxshi ishlashimizga turtki bo'lyapti. Xuddi shunday. Mana oxirgi kelgan kommentni o'qiyman. Teacherman degan nikdan, endi meni egizagim bo'lsa kerak, aytayapti. Sizlardan iltimos, faqat ayollarga emas, erkaklarga ham taalluqli muammolarni ko'tarib chiqinglar. Nima biz o'gaymizmi deb yozibdilar. Aynan siz uchun bugun aynan shunday mavzu. Tomosha qiling, sizga albatta yoqadi. Biz boshladik. Boshladik. Assalomu alaykum. Soat 20:00 va Milliy TV'da gapirmasak bo'lmaydi. Bugungi mavzuimiz, sen kimdir o'ylashi mumkin, va shu mavzuni ham olib chiqdinglarmi deb. Yo'q, unday emas. Ko'pchilik hozir mavzuni eshitib, ha, juda ham muhim mavzu ekan deyishadi. Demak, bugungi mavzuimiz bolalarni ona suti bilan katta qilish, boqishning foydalari hamda afzalliklari haqida gaplashamiz. Ana, teacherman-nikidan kelgan izohga javob. Qanday javob berasiz endi azob? Bo'p qolar, erkaklar mavzusi ham bo'p qoladi. O'zi bu mavzuga nafaqat ayollar, onalar, balki otalar ham befarq bo'lmasligi kerak. Ha, buni ham albatta muhokama qilamiz, chunki endi albatta bizni ko'p fikrlarimiz stereotiplar tomonidan shakllanadi, bor narsa. Va haqiqatan ham shu ona suti yoki bolani o'sha nima deydi, ratsioni haqida gap ketganda ko'proq baribir ona gavdalanadi, xuddiki ota bu yerda ishtirok etmaydi. Dek. Bunga ham albatta kelamiz. Avval biz bilmoqchi bo'lgan narsa, ona suti qanchalik muhim. Yana bir eslab olaylik, umumiy fikrlar bo'lsa ham, Nuriya opa, bu borada fikringiz qanday? Ona suti nechog'lik muhim butun jamiyat miqyosida oladigan bo'lsak? Albatta muhim, chunki ona suti bilan inson ilk bor o'zining birinchi immunitetini, immunizatsiyasini oladi. Ona suti bilan vatanga degan mehrni, ota-onasiga degan mehrni, onasiga degan mehrni va eng asosiysi u sog'lom bo'ladi. Kelajakda u intellektual bilimga ega, salohiyatga, jismoniy ham sog'lom bo'ladigan bu. Albatta bu davlat siyosatidagi masala. Bu nafaqat siz hozir bu ayollarga, erkaklarga mavzu. Bu davlat siyosatining to'g'risida muhokama qilinadigan masala. Fikrlaringizga qo'shilaman. To'g'ri aytasiz. Mana aytdingiz, vatanga bo'lgan sevgi ham uyg'onadi. Endi bu menimcha biroz majoziy ma'noda ham aytildi, lekin baribir qanaqadir bir mantiq bormi bunda? Onadan bolani dunyoga kelib, birinchi ovoz chiqarib yig'lagan paytida onasini ko'kragiga qo'ygan paytda ikkalasining o'rtadagi muhabbati, ikkalasining biriga degan bir tuyg'uni bu so'z bilan yetkazib bo'lmaydigan masala. Mana bu yerda hamkasblarim ham turibdi, menga qo'shiladi deb o'ylayman. Shuning uchun bu narsani bir so'z bilan yetkaza olmaymiz albatta. O'zi ona suti tarkibidagi elementlar deymizmi, oziqaviy darajasi jihati deymizmi, moddalar deymizmi, o'sha haqida Zulxumor opadan so'ramoqchiman. Ona suti tarkibi o'rganilganmi tan fanda? Juda ham o'rganilgan savol bo'ldi. Ona suti bu bolani jismonan hamda aqlan o'sishi uchun eng yaxshi oziqa hisoblanadi. Ona sutidan yaxshi oziqa yo'q deb o'ylayman. Teng keladigan oziqa ham yo'q deb o'ylayman. Avvalambor men og'iz sutidan boshlamoqchiman, chunki og'iz sutini tarkibida immunoglobulinlar bor. Ushbu immunoglobulinlar, ya'ni onadan bolaga o'tadi. Bolada esa albatta nima qiladi bu immunoglobulinlar? Bolani har xil chaqaloqni, go'dakni har xil infeksiyalarni oldini olishda qatnashadi va bolani himoya qiladi. Undan tashqari hozir hammanglar bilasizlar, bolalar ichida oziq-ovqat allergiyalari va boshqa allergiyalar juda ham ko'paygan. Allergik yo'tallar ko'paygan. Mana shu ko'krak sutini emgan bolalarda allergiyaga duchor bo'lish
ancha kam uchraydi. Bolani birinchi tug'ilgan zahoti, birinchi soatlari uzog'i bilan 2 soat ichida ko'kragiga qo'yishni ahamiyati juda ham katta, ham bola uchun, ham ona uchun. Onda uchun qanaqa ahamiyati bor? Hamma biladi, demak, bolani ko'kragiga qo'yish paytida bachadon qisqaradi. Ushbu qisqarish paytida tug'ruqdan keyingi qon ketishlarni oldini oladi. Olimlar tomonidan isbotlangan emgan bolada quloq kasalliklari va tish jag' tizimlari kasalliklari anomaliyasi deymiz, kamroq uchraydi. Viruslarga, bakteriyalarga, zamburug'larga, hattoki parazitlarga qarshi kurashishda o'z ahamiyatiga ega. O'qishini kelin o'ylab dedi. Balasini emizmasdan o'qishiga kelyapti. Nimaga u o'zini o'ylayapti? Faqat o'qishdan qolmasligim kerak. Qaynonasi o'ylayapti, kelinim o'qishdan qolmasin, yana bir yillik kontrakt qolib ketadi, pulini to'lash kerak deb. Demak, biz mana shu birinchi soatlarda beriladigan ona suti bola uchun go'yoki tabiiy vaksinadek ishlaydi, shundaymi? To'g'ri, hozir mana Nuriya xonam aytdilar, bola birinchi marta emlashni 2,5 oyligida emas, balki tug'ilgan zahoti oladi emlashni. Ona suti bola uchun birinchi emlash hisoblanadi. Yana bitta narsa bilishimiz kerakki, mana shu elementlarning birontasini biz qanchalik bugun ishlab chiqarish rivojlanmasin, qanchalik har bir soha rivojlanmasin, bu tabiiy elementlarning birontasini sun'iy ravishda ishlab bo'lmaydi. Buni faqat ona sutining ichida bo'ladi. Buni tabiiy Xudoni, Allohni o'zi yaratgan ne'mati. Shuning uchun buni hech qanaqa o'rnini bosadigan narsa bo'ladi deb ayta olmaymiz bugungi kunda. Rahmat fikrlaringiz uchun. Hozir ekspertlarimiz orasida mana shu erta tug'ilgan chaqaloqlar bo'yicha ham mutaxassis borlar. Do'stlarimiz orasida endi eshitamiz, men 7 oylik tug'ilib qolganman deyishadi va har xil yoki juda kam vazn bilan tug'ilganman. Va bu yerda o'sha ona sutining roli qanchalik vaziyatni o'nglash yoki o'zgartirishi mumkin? Bu haqida fikringiz qanday? Muddatdan oldin tug'ilgan chaqaloqlar uchun ham onaning suti juda muhim hisoblanadi. Chunki bu erta tug'ilgan chaqaloqlarning onaning sutini boshqa hech qaysi onaning suti bosa olmaydi. Chunki uni tarkibi, har bir elementlarni bir-biriga bo'lgan nisbati o'sha vaqtga tug'ilgan chaqaloqga mos holda bo'ladi. Va bu chaqaloqlarimizni boqishimiz o'sha aynan o'zini ona suti bilan boqish juda muhim ahamiyatga ega. Oson hazm bo'ladi. Chaqaloq uchun yengil oziqa hisoblanadi. Muddatdan oldin tug'ilgan chaqaloqlar juda nimjon bo'ladi. Hali hayotga tayyor bo'lmaydi ularning a'zolari. O'shalarni vaqtida to'laligicha rivojlanish uchun onani suti juda muhim. Rahmat. Rahmat fikrlaringiz uchun. Hozir mana studiyamizda Nizom aka ham borlar, nutritsiolog. Ya'ni bu o'sha qandaydir oziq ovqat mahsulotlarini tarkibi va ularni ham ohangligi deydimi, o'shalar bilan shug'ullanasiz va ratsionlar bilan ham. Hozir mana sut haqida, ona suti haqida gapirmoqchiman. U oddiy sutdan farqi endi nima deydi? Sigir suti deydimi yoki qanaqa? Ulardan farqi qanchalik katta? Qanchalik farq qiladi? Birinchi o'rinda biz bilishimiz kerakki, har qanday inson organizmida o'sish va rivojlanish qonuniyatlari bor. Bolalarni o'sish va rivojlanish qonuniyatlari bugungi kunda 7 ta asosga asoslangan. Birinchisini aytayotgan bo'lsak, bu bola qancha yosh bo'lsa, shuncha tez o'sib rivojlanadi deyiladi. Bu nima degani? Hozir mana savollar berildi. Biz agar mana shu holatga keladigan bo'lsak, yangi tug'ilgan chaqaloq tug'ilgandan boshlab 1 yilning oxirida 47% ga o'sish kerak. Keling, buni agar oddiy misol bilan bugun telekran qarshisida turgan bizni vatandoshlarimiz tushunishi uchun 50 santimetr bola tug'ilgan bo'lsa, yilning oxirida 25 santimetr qo'shilish kerak degan. Siremaski, albatta biz bilamiz, mana pediatrlarimiz mani fikrimga qo'shilishsa kerak, har qanday yaxshi pediatr o'zini agar faoliyati davomida uni bo'ynida bolani bo'yini o'lchaydigan tasma, santimetrli lenta bo'lishi kerak. Nima uchun? Biz eng avvalambor mana shu jamiyatga kelayotgan yangi chaqaloq bu millatning faxri bo'ladi va millatning g'ururi bo'ladi. U o'g'il bola bo'lsin, qiz bola bo'lsin, har birida toki bular 3 yoshgacha
hamda 7 yoshgacha o'sish va rivojlanishida qiz bola sal ilgarilab ketgan taqdirda ham o'zini qonuniyatlari bor. Bu qonuniyatlarni bajarish uchun biz yuqorida qayd etgan birinchi qonuniyat bu ovqatlanish bilan bog'liq, ona suti bilan bog'liq. Keling, mutaxassislar ham o'z fikrini bildirishdi. Ona sutining ahamiyati to'g'risida gapirganimizda birinchi o'rinda biz aytdikki, bu eng yaxshi hazm bo'ladigan oziqa. Ya'ni ona suti na shuning uchun almashtirib bo'lmaydi. Sharqona davlatda turmushimiz bilan birgalikda bizda o'zbeklarda shuning uchun onani e'zozlanishi, ayolning e'zozlanishi bu uni ona sutini bolani boqishdagi ahamiyati bilan bog'liq bo'ladi. Nizom aka, lekin bu yerda bir savol bor. Mana shu ona suti emib katta bo'lgan bola bilan o'sha turli o'sha bo'tqalar, endi suniy bo'lsa-da, oziqaviy bo'tqalar. Hozir aytaman men sizga buni. Shuning uchun mana shu yerga o'taylik demoqchiman. Men asosiy fikrimni bildirayotgan tomonim nimaga? Ikkinchidan, ona sutini tozaligidaqa qanchalik texnologik jarayon rivojlanmasin, ovqat qo'shimchalari va uni bosuvchi mahsulotlarning tozaligini ta'minlab berish juda ham qiyin. Va ona sutining optimal harorati buni ham biz har qanday sharoitda ta'minlab bera olmaymiz. Endi uning tarkibidagi biologik faol qo'shimchalar, ya'ni eng asosiysi taurin bor. Bugun biz to'xtalamiz. Ya'ni bu biz aytdik, mana mutaxassislar aytishdi, ona sutidagi biologik faol qo'shimchalar va tarkibini o'rnini bosuvchi vositalarni ishlab chiqarganimiz bilan u bunga tabiiyga tenglashmaydi. Ana shu yerda savol. Ana shu narsa bolaning o'sish va rivojlanishida ikki tomoni bor. Bolaning jismoniy rivojlanishi bor. Teletomoshabinlarga tushunarli bo'lish uchun bo'yi, vazni, ko'krak qafasi. Agar biz o'sha qonuniyatlarga qaytadiganimizda eng asosan bolaning bosh aylanasi bolalik davrida 1 yoshgacha bu eng asosiy ko'rsatkich bo'ladi. Bu momolarni bir momolar va bobolarda bir naqllar bo'lgan. Agar o'qisangiz, bolani boshi kichikroq bo'lsa buning bilim saviyasi past bo'ladi degan fikrlar ham aytilgan. Hamkasbdoshimiz aytdilar, bolani antropomik, demak, o'sishlari, bo'yi, vazni, qachon bola bo'yi, vazni hammasi yaxshi bo'ladi, qachonki bola sog'lom o'ssa. Agar bola emmasa, bolada diareya ketma-ket, ich ketish ketma-ket, pnevmoniya ketma-ket. Bu holatlarda albatta bola o'smaydi. Lenta bilan o'lchaysizmi, taroz bilan tortasizmi? O'smaydi. Qanchalik asosli bu? Lekin bu yerda ikki tomoni bor. Ma'lum bir kasallik bo'lganda ham boshning hajmi kattalashib ketishi mumkin, unga emas. Asosiy organizmdagi boladagi tayanch harakat tizimi, suyaklarning holati va uning tarkibidagi kalsiy mikroelement faqat ona suti bilan tushish kerak. Tushunali. Qo'shimcha kalsiy, qo'shimcha tushadigan kalsiy bu tayanch harakat tizimini shakllanishi va mustahkamligini ona suti tarkibidagi kalsiy bilan ta'minlab bera olmaydi. Ana shuning uchun bizda bo'lajak hozirgi yosh onalarimiz, buvijonlarimiz bilish kerakki, hozir qizlarimiz bugun homilador, bolani tug'di-di. Agar biz berganmiz akademik ta'til to'g'risida, yo'q, 10 kun bo'lmasdan darsga keladi. A biz uni tushuntirmaymizki, ona suti tarkibidagi kalsiy kerak ekanligini. Ana bu oziqlanish buzilgandan keyin bolaning immun tizimini pasaytiradigan immunoglobulinlar ham faqat ona suti bilan tushadi. Rahmat Nizom aka, rahmat. Ana endi shu yerda savol. Qarang, shu yerda nima bo'lyapti? Qarang. Mana akademiklik o'qishini kelin o'ylab deydi. Bolasini emizmasdan o'qishiga kelyapti. Nimaga u o'zini o'ylayapti? Faqat o'qishdan qolmasligim kerak. Qaynonasi o'ylayapti, kelinim o'qishdan qolmasin, yana bir yillik kontrakt qolib ketadi, pulini to'lash kerak. To'g'ri aytyapsiz. Bolaning huquqlari-chi? Bola eng muhim ona sutidan. To'g'ri. Lekin biz hozir ijtimoiy hozir tomonga o'tmoqdamiz, bunga o'tamiz. Undan avval asosiy savolga hali ham javob topmadik. Ya'ni men hozir mana eshitdim-da izohlarni va shunaqa xulosa kelyaptiki, ona suti
unikal mahsulot va hech qanday bo'tqalar unga teng kela olmaydi. Va farqi qanchalik ona suti iste'mol qilib katta bo'lgan bola bilan sun'iy kashar iste'mol qilib bo'lgan katta bo'lgan bolani farqi kattami, juda ham kattami yoki juda kattami? Juda katta. Qo'shimcha juda. 2 marta juda. 2 marta. Chunki ona sutining ichida boya domla aytib o'tdiki, taurin degan element bor deyapti. U faqat miyani rivojlantirish uchun kerak. Boshqa boyaga sun'iy ovqat uni mushaklar rivojlanishiga beryapti. Ko'ryapsizmi? Xo'p, sizning fikringiz tushundim. Qolganlar fikricha. Sut va bo'tqalarni farqi qanchalik katta? Ya'ni kelajakda u ikkita odam qanchalik har xil? Mana Hasan sut ham katta bo'lgan, Husan esa mana shunday sun'iy oziqlangan bolaning jismoniy rivojlanishi ona sutidagi bolanikidan jadallashib ketadi. Chunki sun'iy oziqlangan bolani antropometrik ko'rsatkichlari bo'yi ham vazni ham ko'krak qafasi aylanasi ham ona suti emgan boladan baland bo'ladi. Lekin bu nimadirga asoslangan ilmiy asoslari bormi? Bor. Lekin ba'zida Nizom aka, ayollar, yosh onalar o'sha tug'ruqdan keyingi holatlar nuqtai nazardan bolasiga ona sutini berayotganda ma'lum bir muammolarga duch kelishi mumkin. Yuqorida Zilxumor opa siz bilan bu haqida suhbatlashdik, ya'ni depressiyaga tushishi mumkin, stresslar bo'lishi mumkin, uydagi sharoitlar, muhitlar bo'lishi mumkin. Ana shu holatda ona farzandini o'sha o'zini ko'krak suti bilan oziqlantira olmaydigan holatlar bo'yicha qanaqa munosabat bildirasiz? Bolani ko'krakdan chiqarishga mana siz hozir aytgan sabablar yo'q emas. Albatta bor. Eng birinchi sabab ona tug'ruq jarayoni qiyin, hamma shu yerda o'tirgan onalar biladi. Lekin o'sha jarayondan keyin onani oldingi psixologik holatiga qarab, tuqqandan keyin ba'zi birlarida hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Lekin shunaqa kam foizda onalar uchrab turadi. Tug'ruqdan keyingi depressiya holati deyiladi. Ushbu depressiya holatida bola ona ko'rgisi ham kelmaydi, emizgisi ham kelmaydi. Bu rivojlanishi hammada har xil namoyon bo'ladi. Albatta, o'shanaqa paytda ushbu depressiyaga tushgan onani atrofida yaqinlari bo'lishi shart. Demak, qaynona, qaynigachi olsin, demak, bolani otasi o'sha paytda onani qo'llab, quvvatlab, har qanaqa yordam berib onani holatini o'z holatiga keltirish mumkin. Bunaqa deb ya'ni ruhan qo'llab-quvvatlash kerakmi? Ruhan qo'llab-quvvatlash kerak. Mana shu yerda bir savolda. Mana ruhan qo'llab-quvvatlashga albatta mesela kelin, biz sizga ishonamiz, lekin 40 ta mehmon kelyapti, 8 soat o'ylash kerak deb. Ham bor-da, unda qanday? Faqat ruhanmi yoki bu holatlar ham bor. Depressiya juda ham kuchli rivojlangan bo'lsa, psixiatrsiz bu onaga yordam bera olmaymiz. Bizda shunaqa holat bo'lgan, bolani otvaradigan darajaga kelgan. Demak, o'sha paytdagina, kuchli depressiya paytdagina bizni onani, demak, alohida xonaga qo'yib, oldiga yaqinlarini qo'yib, shunaqa bo'lsa ham iloji bo'lsa, onani sutini sog'ib, bolaga pipetka orqali, zond orqali, qoshiqcha orqali sutni berish kerak. Ani butilka soska orqali emas. Shunda ham shoshib ketish kerak emas qo'shimcha ovqat olish uchun, to'g'rimi? Hech qachon shoshish kerak emas. Qo'shimcha ovqatga har qanaqa holatlarni ko'rib bo'lgandan keyin o'rgan nima edi, o'tishga shoshish kerak emas. Unga hali bizada vaqt bor. Demak, ko'krak sutini yana ahamiyatga keladigan bo'lsak, mana hozir hamkasbdoshimiz aytdilar, bolani antropomik, demak, o'sishlari, bo'yi, vazni qachon bola bo'yi, vazni hammasi yaxshi bo'ladi, qachonki bola sog'lom o'ssa. Agar bola emmasa, bolada diareya ketma-ket, ichki ketish ketma-ket, pnevmoniya ketma-ket, bu holatlarda albatta bola o'smaydi. Lenta bilan o'lchaysizmi, taroz bilan tortasizmi? O'smaydi. Demak, bizga bergan sutimiz bolani kasalliklardan asraydi, kam kasal bo'lgan bola esa jismonan, aqlan, baquvvat, barkamol, demak, to'liq yaxshi o'sadi. Zilxumor opa, lekin ayrim onalar yangi tuqqan chaqalog'ida to'ymayapti, nima qilay degan nolishlar bo'lsa, o'shanga bizga javob beraylik. Voy barahar edi. Ajoyib, juda yaxshi. Biz xuddi shu savolga javob olamiz, faqat bizda hozir qisqa reklama, keyin esa studiyamizga qaytamiz.
Biz yana studiyadamiz va xalq vakillariga yuzlanamiz. Men o'zim 3 ta farzandni dunyoga keltirganman. Uchalasini ham ona suti bilan boqqanman. Nabiralarimni ham hozir ona suti bilan boqishmoqda. Endi hayotda juda ham ko'p men uchrashib qolaman shunaqa chaqaloqli onalar bilan. Savol beraman. Ona suti bilan boqyapsizmi yoki yani iskustvenni aytsam, iskustvenni deyishadi. Nimaga? Chunki ularda bahona tayyor. Yo, emasdan qo'ydi. Men o'shaning uchun shunaqa qarshi berishga o'tdim. Bitta narsa shu yerda mana ko'pchilik tomosha qilyapti. Bola emasdan qo'ymaslik uchun o'sha butilkani berishga shoshilmaslik kerak. To'g'ri. Shoshilmaslik kerak, chunki bola emayotganda harakat qiladi, u harakat qilib ovqatlanadi, to'g'rimi? A butilkani o'tishini katta qilib qo'ygandan keyin bemalol ovqatlanadi, keyin butilka bergandan keyin ona sutini emgisi kelmay qo'yadi, to'g'rimi? Mana bu yerda yosh katta onaxonlar o'tiribdi, Yodgor opa, nima deysiz? Mana 3 ta farzandni katta qilganman, boshida egizaklar bilan. Aytmoqchimanki, ba'zi bir yosh onalarimiz nimaga shoshib ketishadi? Emizishga erinishadi yoki bo'lmasa haligi ko'rinishim buziladi deb o'ylashadi. Yo, bunga hech ham shoshish kerak emas. Siz agar bolangizni sog'lom bo'lishini xohlasangiz, erinmasdan emizishingiz kerak. Endi agar sizni sutingiz yetmay qolgan taqdirda unga qo'shimcha qilishingiz mumkin, lekin juda ham 100% deb aytolmayman. Mana shu haqida aytmoqchi edim. Hozir shunaqa suhbatlar bo'lyaptiki, sun'iy bo'tqalar umuman xuddiki kerak emas, bermanglar, nimjon kichkina bo'lib qoladi. Faqatgina tabiiy sut deymoqda. Tabiiy sut albatta foydasini hamma tan oladi, lekin mana misol uchun meni o'zimni ukam tug'ilganda onam kasalxonada qolganlar, endi qiyinchiliklar bo'lgan tug'ilgan keyingi va ukam umuman sut emmagan. Faqatgina sun'iy bo'tqa bilan katta bo'lgan va bo'yi 1.87 mana bahaybat bo'lib ketgan. Va shu narsani ko'ramizki, o'sha AQShda, Yevropada ko'plab sun'iy bo'tqalar va qo'shimchalar bilan katta qilinadi bolalari. Farzandlar ular juda bo'yi balandlashib ketib qolgan, ya'ni 60-50-yildagi yevropaliklar va amerikaliklardan ko'ra hozirgilarning bo'yi balandroq. Nimaning hisobiga? Turli qo'shimchalar hisobiga. Va endi savol, Nizomaga siz aytdingiz, efirdan oldin ham aytdingizki, albatta katta bo'ladi farqi. Bo'tqa katta bo'lgan umuman nimjon va aqli ham hattoki joyida bo'lmaydi dedingiz. Ikkinchi statistika ham bor dedingiz, lekin manbasini aytmadingiz. Manbasi bo'lsa aytinglar, chunki bu so'zni qabul qila olmayman. Qayerda qilinganmi? Tadqiqotlar bormi? Qayerda haqiqat va qayerda afsonada? Shuni aniqlash kerak. Bilinmay ketadi, to'g'ri. O'tgan hafta mana Ispaniya davlatiga borib keldim. Aynan shu klinik nutritsiologiya va bolalarni to'g'ri ovqatlanish haqida yig'ilish bo'ldi. Unda Amerikadan, Angliyadan tashrif buyurishdi. Juda ham tajribali spetsialistlar. Ularda ham muammo, nafaqat bizda. Ularda ham ona suti bilan emizish juda ham jadallik bilan kamayib ketyapti. Ular ham ta'onishyapti. Bola yaxshi o'sadi, vazn oladi. Lekin u vazn miqdor, lekin sifati juda ham past bo'ladi. Ona sutini tarkibida shunaqa 3 ta juda ham muhim modda borki, uni hech qaysi sun'iy oziqa yetkazib bera olmaydi bola tanasiga. Buni o'sha Angliya va Amerikadan tashrif buyurgan olimlar juda ham ko'p tadqiqot o'tkazishgan va shu tadqiqotlarni muhokama qilindi. Endi bu moddalar qaysilar? Birinchi bo'lib ona suti oligosaxaridlari. Bu uglevodlar. Bunaqa oligosaxaridlar hech qaysi eng yuqori texnologiyalar bilan yaratiladimi sun'iy sut tarkibida mavjud emas. Yo'q, bu faqat ona sutida. Chunki nimaga? Boshqachasi sintez qila olishmaydi. Yo'q, mumkin emas. Oligosaxaridlarni odam qo'li bilan yaratadi. O'zbek tadbirkorlarga bering. Endi 1 yildan keyin. Yo'q, ular ham yaratish oldi. Qolgan 2 ta modda bu zeoxantin va lutein. Bu qanaqa moddalar? Bular aynan bolani ham psixomotor rivojlanishini, ham ko'z psixomotor ham psixikasi, ya'ni ruhiy, ham psixologiya jihatdan yetuk inson bo'lib yetilishida, hamda aqliy jihatdan. Va mana e'tibor bersak, bolalarimiz giperaktiv bo'lib ketyapti, o'tirmaydi, autizm ko'payib ketyapti deyishadi. Bular ham hammasi bekorga emas. Masalan, Yevropada, Amerikada bunaqa holatlar juda ham ko'p qayd qilinyapti. Ana shu zeoxantin bilan lutein psixomotor rivojlanishini bitta me'yorda ushlab turar ekan. Yana oligosaxaridlarga qaytadigan bo'lsam, bitta muhim jihatni aytib o'taman. Hozir mana butun dunyo bo'yicha xabaringlar bor, bizani ichaklarimiz ikkinchi miyamiz deb aytilyapti. Nega? Chunki ichak, aynan shu oligosaxaridlar ichaklarga tushib, ichaklarni aynan o'tkazuvchanligini saqlab turadi. Bu degani, ichaklarga tushgan kerak emas mahsulotlar qonga o'tib ketmaydi. Ular axlat sifatida chiqib ketadi. Ana shu ichaklarni o'tkazuvchanligi oshib ketsa, axlatga o'tib ketadi.
rahmat fikr uchun. Hozir mana bu yerda ham fikr bor edi, gapingiz bo'linib qoldi hali. Qarang, mana hozir siz aytdingiz, hozir ular mana go'dalik bo'lib ketgan, sog'lom bo'lib ketgan dedingiz. Bu bilan men aytmoqchi emasman, o'sha iskustvenniy ovqatlar zarar demoqchi emasman. Bola katta bo'lgandan keyin mana odamni farqi yo'q, u ona suti bilan emib katta bo'lganmi yoki o'sha butilka emib katta bo'lganmi, farqi bilinmay ketadi katta bo'lganda. Lekin bu kichkina paytda, chaqaloqlik paytida bolani emizib katta qilish ona uchun ham, bola uchun ham juda foydali. Har doim ovqati yonida, qiynalmaydi, kechasi turib gaz ustiga qo'yib ovqatini isitmaydi, yo'lga chiqqanda ham ovqat achib qolmaydi, ovqat svejiy turadi har doim bola uchun. Lekin bir savolda, mana shu yerda sun'iy bo'tqa yeb katta bo'lgan, sut emmagan bolalar aqli zaif bo'ladi degan fikr aylanib yuribdi. Bu yolg'onmi? Bu yolg'on. Boshqa narsaga e'tibor bering. Afsona, bu afsona. Aqli zaif bo'lmaydi. Aniqlashtirib olishimiz kerak-da hozir. Yo'q, unaqa emas. Shu joyda ham fikr aytmoqchiman. Qarang. Mana hozir biz o'sha mediklarimiz qator fikrlarni aytishdi. Bu fikrga qo'shimcha ravishda. Agar mana ona depressiyada bo'lsa dedik yoki kasal bo'lsa dedik, endi qarang, depressiyadagi onani sutini emgan bolani holatiga baribir ta'siri bo'ladi, to'g'rimi? A endi sizlar aytyapsizlar, uni sog'ib yoki boshqa qilib turib beramiz bolaga deyapmiz. Baribir o'sha depressiya holatdagi, kasal bo'lgandagi holatdagi nima ta'sir qiladi. Xo'p, endi kam sutlik degan narsani gapirib o'tdinglar. Kam sutlikni agar e'tibor qaratsak, biz o'sha momolarimiz, qaynonalarimiz, onalarimiz buni osongina yo'lini aytgan bizga. O'zimizni oddiy qora choyni ko'proq nima sutga qo'shgan holatda berish holatini. Yo'q, men hozir men isboti bilan aytaman. Endi qarang, sizlar yo'q, ko'tarilmaydi deysizlar-a, lekin buni ko'tarilgan holatini shaxsan meni o'zimda ham bo'lgan. Sutim yo'qolib ketgan, umuman yo'qolgan. Ana o'shanda qaynonam sutga qora choyni qo'shib damlab bergan. Endi ikkinchi jihat. Alohida holat bo'lishi mumkin-da, bu degani hammaga foyda beradigan emas, bo'lishi mumkin. Keling, mana shunga javob eshitdik. Qanchalik to'g'ri bu? Agar biz bugun opani fikrlari bular uchun individual bo'lgan, lekin agar organizmda ovqatlanish paytida choy ichadigan bo'lsak, choyning tarkibidagi tanin organizmdan gemli temirdan chiqarib yuboradi. Organizm uchun, organizm uchun har qanday sharoitda, organizm uchun eng kerak bo'lgan narsa bu gemli temir. Emizikli ayol uchun birinchi uni asab ruhiy tizimini tinchlantirish, bu opalarimiz aytmayapti, men aytib qo'yishim kerak, bugun tug'ib keldi, chaylarini ko'tarib kelib xizmat emas, unga yaxshi ovqat bersak, albatta ona unga, onaga o'zimiz ozgina sutli, yengil, yaxshi oqsillarga boy ovqat bersak, onani suti kela boshlaydi. Gapni bu tomondan olib kelaylik. Baqvat yeyish kerak. Mana o'zi ko'pchilik hozir bolali bo'lgandan keyin aytadi, ozgina sut kam bo'lish boshladimi, bo'ldi, sutim qochib ketdi deb shu bilan chiqarib yuborishadi. O'zi aslida sut kamayishi ikki xil turda bo'ladi. Birlamchi, ikkilamchi. Birlamchi sut kamayishi har qatta genetikasiga o'tishi mumkin onadan bolaga, ya'ni genetik tarzda bu juda ham kamdan kam holatlarda uchraydi. Ko'pincha ikkilamchi, ya'ni stress tufayli, yaxshi uxlamaslik, yaxshi ovqatlanmaslik tufayli sut kamayadi. Bunaqa kamayotgan sutni qayta tiklab olish mumkin. Bular aytib o'tganlardagi issiq qanaqadir, masalan, oddiy sho'rva orqali ham shu taomlar issiq suyuq narsa tanaga tushsa, o'sha tanani tinchlantiradi hamda u sut sifatida ko'payishni boshlaydi. Menimcha, yangi tuqqan onalar uchun eng birinchi muolaja bu ularga yaxshi gapirish, xotirjamligini berish, undan keyin stressni kamaytirish. Yaxshi gapirish, xotirjamligini ta'minlab bersa, ona imzoladi. Biz hozir bir sarhisob qilib olishimiz kerak. Biz ana endi ushbu jarayondagi ijtimoiy, maishiy omillarga o'tmoqdamiz. Undan oldin bir sarhisob. Demak, ona suti emib katta bo'lgan bola bu katta albatta foydasi bor va juda ham muhim, ammo qo'shimcha sun'iy bo'tqalar yoki oziqaviy moddalar albatta berish mumkin. Bu shunchaki qo'shimcha plusga ishlaydi desa ham bo'ladi. Shuning uchun dek. Okay, rahmat, davom etamiz endi. Lekin qarang, aynan ana shu sun'iy bo'tqalarni o'zimiz ham tayyorlab beryapmiz. Yoshligimizda berganmiz. O'sha sutga mana guruchni qaynatib, ezilguncha qaynatib, unga sutni qo'shib pishirib berishgan biz o'sha qaynonalarimiz, onalarimiz qilib bergan. Bu ham o'sha ona sutiniga, ya'ni hozirgi chiqqan o'sha Nizom aka, nega bunday kulyapsiz? Qani eshitilikchi, sizga e'tiroz bildirmoqchi fikringizga, qani eshitamiz. Siz u davrda aytyapsiz, u sigir sutining tarkibini hozir bolaga berish undan eshitilik sarqitimi bu hali?
O'sha paytdagi sigirlar bilan hozirgi sigirlarda farqi bor demoqchimisiz? Agar hovlida o'tilgan o'sgan sigir bo'ladigan bo'lsa, farqi nimada bo'ladi? Sigir sutini nimaga bola uchun mumkin emas va bola uchun zararli? Chunki sigir sutini molekulasi katta bo'ladi. Har bitta modda molekuladan iborat bo'ladi. Ona sutini molekulasi mana oshqozon orqali bolalarni yaxshi fasvatsa qiladi. Ona suti tarkibiga yaqinroq echki suti deyishadi. Shu qanchalik rost? To'g'ri bu. To'g'rimi? Isbotlanganmi fanda? Ishonsa bo'ladi. Ishonsa bo'ladi. Bola tug'ilgandan keyin 1 yoshgacha o'zi umuman suti o'zi mumkin emas deyilgan. Mana butun dunyoning standartlariga ko'ra. O'zi umuman sigir suti bo'ladimi, echki sutimi? To'liq shunda sut ko'rinishda mumkin emas, lekin adashtirib yubormaslik kerak. 6 oydan so'ng obligatsiyani qo'shimcha qo'shish shart. Bunda sutlardan tayyorlangan kashalar mumkin agar bolada sutga nisbatan allergiya bo'lmasa. Bu degani yotishdan oldin masalan bir xil bitta stakan suti o'zini beradi. Suti o'zini tarkibidagi oqsil sal qo'poroq hisoblanadi. Ichaklarni oson buzib qo'yadi. Marhamat Nodir opa. 6 oydan keyin bolalarda fermentatsiyaviy tizim ishlab ketadi. Fermentatsiyaviy tizim shu sigir sutidan bo'lgan bo'tqalarni va molochniy smes deymiz, shu smeslarni fermentatsiyaviy tizim parchalab, sasvi chiqib beradi. Bolani nimaga uchun ko'p emish kerak? Mana biz o'tgan mutaxassislar aytishdiki, sut qayt ketayotgandan keyin, yo'q, voy sutim qop ketdi, bo'ldi, endi emizmayman, sutniga o'tkazaman deyish noto'g'ri. Chunki so'rich atrofida, areol atrofida juda ham ko'p retseptorlar bor. Bola emgan keyin bu retseptorlar vizburjatsiya qiladi. Vizburjatsiya qilgandan keyin bosh miyaga signal boradi. Signal borgandan keyin bosh miyada gipofiz gipotalamus strukturasi bor. Endi mana shu bez orqali prolaktin gormon chiqariladi. Prolaktin gormon onani ko'kragiga sut keltiradigan modda bu. Shunaqa tadqiqotlar o'tkazildiki, ona suti bilan, ya'ni ko'krak bilan emizilgan ayollarda tug'ruqdan keyin depressiya holatlari, nevrozlar, har xil asabiylik holatlari emizmayotgan ayollarga nisbatan tezroq o'ziga kelgan. Va bundan tashqari, mana qarang, homiladorlik paytida boshlangan, homiladorlik birinchi kundan boshlangan gormonal o'zgarishlar ayol kishini tanasida u emizilgandan keyin to'liq yakunlanadi. Agar oxirigacha yakunlanmasa, u har xil rak kasalligiga, har xil garmana o'zgarishlarga olib keladi. Rahmat. Mahalla faollari. Endi mana hozir depressiya holatini juda ko'p gapirildi. O'sha paytdagi erkaklarning holatini men sizlarga aytib beray. Endi qarang, mana bir erkak xotin urush qilishayotgan ekanda, jahli chiqib xotinning yuziga bir shapati urgan. Ayol mag'zum bo'lib yig'lab o'tirsa, chaqaloq yig'lab qopti. Chaqaloqni olib emizmoqchi bo'lganda, haligi shovqinni eshitgan qaynona kelibdi-da, "Bolangizni emizmang, bolam. Siz zaharlisiz" debdi. U hayron bo'pti, nima uchun men bolamni zaharlayman deganda, u tushundi, bolani qo'lidan olib emizdirmasdan aytgan ekan, "Bolam, siz hozir stress depressiya holatida turibsiz. Siz hozir bolangizni emizib qo'ysangiz, sutingiz orqali siz otasiga bo'lgan mehrni yo'qotasiz. Hamma stress holatlar sut orqali meni bolamga o'tar ekan. Ertaga bolamni odobsiz bo'lishi, axloqsiz bo'lishi, betga chopishi, janjallar shuni hammasi mana shu sut orqali o'tgan bo'lar ekan. O'zbek serialchilariga g'oya berib qo'yapsiz. Balki unday fikrda emasdir Monika? Tuhmat emasmi bu? Rahmat opa. Opani fikrlariga qo'shimcha qilmoqchiman. Ma'lumotlarga ko'ra, tug'ilgan chaqaloqni 2 yil davomida emizish shart ekan. Shu o'rinda Monika sizga izlamoqchiman, siz model, siz mana misol uchun ishsiz qolib ketishingiz mumkin farzandli bo'lganingizdan keyin. Bu haqida qanaqa munosabatdasiz? To'liq o'ylasiz. O'ylanib qoldilar. Men o'ylashim bo'yicha-da hamilani fikriga qo'shilaman. Onaning suti bar-bir ham har xil bo'tqalarga nisbatan foydaliroq, juda ham vitaminga boy. Lekin har bitta odamni o'zini nima desa bo'ladi, vibri bo'ladi. Tanlov bo'ladi. Ayol kishini o'zi mahalla faollari tayyor turinglar. Ayol kishini o'zi tanlagani yaxshi demoqchiman-da. Qanaqadir yo'l yo'ruq ko'rsatishi mumkin, etishi mumkin, lekin baribir ham bu onani o'zini tanlov bo'lgani yaxshi. O'zini tanlov qolsa emizmasin. Monika mahalla faollariga qarshi ruknida davom etadi. Sog'lar bo'lsa. Mening hozir mana shu eng muhim joyda. O'zini tanlovi deyapti. Ha, yo'q. Hali gashni qilsin deyapti. Bu yerda egoistik harakat. Tanlov bo'lmaydi, bola. Egoistikmi? Chunki dunyoga kelgan yangi go'dakka tanlov bo'lmaydi. Uning uchun kechinmalaringizni tozalashingiz kerak. Masalan, men qaddi-qomatim haligi semirib ketadi. Boshqalarga qaraganda odamlar menga keyin qaramay qo'yishadi. Figuram buziladi degan gaplar bo'ladi. Miyadan o'tadi.
ana o'shanaqa narsalar bo'lmaydi. Shundaymi-kan? Balki unday fikrdamasdir Monika. Tuhmat emasmi bu? Umuman aytayapman. Monikani aytayotganim yo'q. Men aytayapmanki, vibr deyapti. Vibr faqat ona suti. Iloji bo'lsa, agar ona suti bo'lmagan taqdirda bo'lishiga harakat qilish kerak ona. Bola onani emib mehr oladi. Rahmat, ajoyib. Hozir Monikadan javobni eshitamiz. Eshitamiz Monika. Tanlov deganda bir xillada shunaqa situatsiyalar bo'ladi, shu vaqti bo'lmaydi. Hamma ham oilada to'liq oila emas, bir xilda o'zi ajrashgan. Kimdir ishlashi kerak, kimdir ertalabdan kechgacha ishlaydi, qaysidir ayollar shu bolam boqiy, shu oilam boqiy deb. Shu tanlov ham bo'lmay qoladi. Vaziyatga qara, vaziyatga qara. Gap figurada emas, gap yoshlikda ko'rinishda emas, yo'q. Mana onaning usti tarbiyalash, jamiyat onalari to'g'ri yo'lga yo'naltirish maqsadida ko'rsatuv bo'lyapti. Biz shu yoshda bo'lib ham yaxshi ma'lumotlarni oldik, barakalla. Menimcha ko'rsatuvni ko'rayotgan yoshlarimiz ham o'zlariga ibrat qilib mana shu ma'lumotlarni olishadi va shundan o'zini qanday vaziyatda bo'lishiga qaramay farzandi uchun to'g'ri yo'lni tanlaydi deb bilamiz. Rahmat. Yana bitta joyini aytib o'tmoqchiman, hurmatli ko'rsatuv qatnashchilari. Onani ovqatlanishiga ahamiyat bermayapmiz biz. Biz mana shu aytmoqchi edim mana. Tug'ruxonalarga borganimizda ham yoki tug'ruxonaga bormasdan ginekolog huzuriga borgan onalarning yonida gazli ichimliklar, og'zida saqichlar, mana shu fikrlar hammasi to'g'ri. Lekin biz har doim ona emizish kerak, sut berish kerak deymiz, lekin o'shani dunyoga keltirayotgan ona haqida ham o'ylashimiz kerak. Mana shu qiz hozir aytdiki, tanlov dedi. Yo'q, to'g'ri tanlov, balki bu qiz sharoiti shunga sharoitiga moslashish kerak oiladagi qaynana, boshqa masalan onalar ham moslab, hozir bir minut moslab shu qizni ham masalan bolaga mehr bergandan keyin o'zgaradi. Bolani ko'rgandan keyin har qanday onani ham mehri toblanib o'zgarib, bularni ham hozirgi aytgan gaplari o'sha tug'gandan keyin rivojlangandan keyin albatta o'zgaradi degan fikrdaman. Ajoyib. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Qaranglar. Mana Monikaning fikrini hurmat qilaman. Albatta o'zini tanlash huquqi bor, lekin men o'ylaymanki, mana shunaqa farzandli bo'lgan yosh onalarimizni bolani emizishni tanlash uchun, fikr o'zgarishi uchun ularni onalari, qaynonalari mas'ul, o'sha yoshlarga, yangi tuqqan kelinga qiz tushuntirish kerak yaxshilab va unga yordam berish kerak. Uni qanaqa ovqatlanishiga kerak bo'lsa, ovqatlab berish kerak. Har doim nazorat qilish kerak. O'shanda men o'ylaymanki, Monika kelajakda farzandli bo'lganda buni ham fikri o'zgaradi. Ko'p fikrlar bo'ldi. Monika o'zi fikrlarini ayta olmay qolyaptilar. Kelinglar, kelmanglar, nima demoqchi edingiz o'zi? Men o'z gapimni esimda. Gaplarni bo'lmay turinglar. Gaplarni bo'lmay turinglar. Hatto yomon otliqqa chiqib qolmasinlar. Nima demoqchi edingiz? Men bo'ldi, o'zi esimdan ham chiqdi o'zi. Tanlovlarni ham fikr aytmoqchi edim. Bular tanlov deyapti, yoki ish deyapti, yoki boshqa deyapti. Bugun bizning hukumatimiz tomonidan aynan sizni ham ishlab, ham bolangizni qarash uchun sharoitlar yaratilgan. Masalan, men o'sha o'zimni tashkilotim rahbar o'rinbosari sifatida qo'l ostimda ishlaydigan ayollarimizga emiziklik bo'lsa, o'sha 7 yoshga to'r bolasi bo'ladigan bizni sharoit qilib bering boshliq deyman. Unga ya'ni kerak paytda bering deyman. Shu semirib ketishi mumkin, gormonlarga ta'sir qiladi. Noyabrda javob bor ekan. O'zini o'ylash kerak-ku baribir. Faqat bola emas-ku. Nu yapa sizni eshitamiz. Ona bolasini dunyoga keltirgandan keyin imkon daraja 6 oygacha faqat ko'krak suti bilan oziqlantirish kerak. Buni hech narsa bilan almashtirib bo'lmaydi. To'g'ri, ayrim holatlarda mana tibbiy ko'rsatmalar bo'yicha sil kasallik deylikmi, oytis kasallik deylikmi, ya'ni qaysidir bir kasalliklarda ko'krak suti bilan oziqlantirishga qarshi ko'rsatma bo'lish mumkin. Boshqa holatlarda har doim faqat ona suti bilan. Bu faqatgina 6 oyda. Yana bitta narsa bilishimiz kerak. Biz dunyoga keltirgan bolamizda ham huquqlari bor-ku. U ona sutini mehrga to'yish kerakmi? Ona sutidan sog'lom oziq olish kerakmi? Biz birinchi navbatda shuni esimizdan chiqarmasak. Rahmat ko'tarib fikrlar uchun. Bizda hozir qisqa reklama, keyin esa studiyaga qaytamiz. Biz yana studiyadamiz. Aynan mavzuga oid tomoshabinlarimizda ham fikrlar bor. E'tiborimizni monitorga qaratamiz, so'rovnomamizga. Конечно, ona suti. Chunki ona sutida mehr bor. Vitamini ham ko'p bor ona sutini. Ayollar hozir figurasini saqlamoqchi.
o'zini chiroyini o'ylaydi, bolasi emas. Ayollarimiz faol jamiyatda o'sha paytda majbur bo'lib qolishyapti. Tavsiya qilardim, imkon qadar farzandlarni ona suti bilan tabiiy usulda katta qilishsa. Ona suti yaxshi. Kasha yegan bola pok bo'ladi. Hech sog'lom bo'lmaydi. Hozircha kelinlar figuram o'zgaradi deydi, semirib ketaman deydi. Bolani boqmaydi. Ona suti kanishdi. Nimaga kasha bermagan bo'lar? Iloji bo'lsa. Ona suti albatta bu kitobda ham bor. 2 yoshgacha yemizish kerak. Hech bo'lmaganda onaning sog'ligi joyida bo'lsa 2 yoshgacha albatta yemizish kerak. Hamma onalarning o'zining tanlovi har xil. Lekin meni fikrim faqat ona suti. Chunki baribir ona sutida kashadan ko'ra kaloriya ancha-muncha yuqori. Men onam rahmatli 12 ta tuqqanlar. Oilada 12-chi farzandman. Madgrena bo'lganlar. O'shaning uchun ona sutini ichib hem katta bo'lganmiz. Band ko'pchiligi ishlaydi, ko'pchiligi dangasa, kimdir qomatini saqlagisi kelar balkim. Yoshlarni bilmadim. O'zim ham 3 ta farzandim shunaqa katta qilganman. Sog'lom. Hammasi xudoga shukr. Ну endi uni ham taqiqlab bo'lmaydi, chunki bir xil onalarda qandaydir sabab bilan ona suti bo'lmasligi ham mumkin. Qaysidir miqdorda bab u ham kerak. Ko'rib turganimizdek, ajoyib pozitiv, hech qanday ilmiy asoslarga ega bo'lmagan fikrlar juda yaxshi, lekin pozitiv baribir. Ana endi marhamat. Hamma hozir ko'rib turgan roliklarda ona figurasi to'g'risida gap ketyapti. Lekin ona o'zini bolasini ovqatlantirayotganda onani shu ayollarimizdan sog'lig'i ketadi. Buni lekin sizlar etib o'tib ketmayapsizlar-da, faqat figura. Soch to'kiladi, tishi to'kilishi mumkin. Har xil, o'sha semirib ketishi mumkin, gormonlarga ta'sir qiladi. Noila qanday javob bor ekan? O'zini o'ylash kerak-ku, baribir. Faqat bola emas-ku. Nega o'sha tarzda soch rosa emizmay qo'yadi? Men bilmayman endi. Bularning sabablari juda ham ko'p, to'g'ri. Ularning gaplariga to'g'ri qo'shilaman. Bu narsaning salbiy tomoni ham mana shu ayollarimizga ko'p. Monika xonning fikrlariga 100% qattiq fikr bilan aytaman. Ayolning go'zalligi bu ona bo'lish. Bularning gaplariga to'liq qo'shilaman. Mayli, tishimiz to'kilsa ham bolamiz emizamiz. Ushlama, haqiqatda soch to'kiladi, tish to'kilishi mumkin, lekin onalikka tayyorgarlik degan narsa bor. Ona bo'lgandan keyin ovqatlanish bor. Biz insonlar daraxt emas-ku, faqat quyosh bilan suvdan energiya yoki vitamin olib yashaydigan. Shuning uchun har bitta narsani o'zining javobgarligi bor. Bu birinchidan, ikkinchidan agar onalarni ko'krak suti bilan emizayotgan figurasi buzilsa, masalan, o'zi bu aslida mif, figura buzilmaydi. Aslida afsona. Aslida bu figura yaxshilanishiga olib keladi, chunki gormonal o'zgarishlar bo'lmaydi. Agar figurasi buzilsa, albatta, agar figurasi buzilsa, bular aytib o'tganlaridek, har xil yetishmovchiliklar, defitsitlar tufayli buzilishi mumkin. Noto'g'ri ovqatlanish, har xil turdagi boshqa muammolarga bog'liq bo'lgan situatsiyalardan demak, buzilishi mumkin. Ona oziqlantirganda, ona suti bilan farzandini oziqlantirganda qomati buzilmaydi. Aslida buzilmaydi, lekin ratsional ovqatlanishga e'tibor berish kerak. Sut bilan emizayotganda Vitaminlar chiqib ketadi. Shuning uchun hozir mana aptekaga kirsanglar bemalol topish mumkin. Aptekada dori elementlar уже u bolaga baribir ham chiriz dori o'zining organizmingizga tushgandan keyin ta'sir qiladi-ku. Mana mamnaqa narsada organizmlar bor, ayollar bor. Ular 10 ta tug'ib ham, masalan, qomatini ham yo'qotmaydi. Mana yashaydi. Lekin hozirda ayollar kamayib ketgan. Hozir hamma narsa iskustvenniy bo'lib ketgan. Oddiygina yig'ilgan narsamiz ham vitaminlar tavsiya qilinadi. Nizom aka, siz eshitib turamiz. Monika xonning fikrlariga 100% qattiq fikr bilan aytaman. Ayolning go'zalligi bu ona bo'lish. Shunda ayollarimiz bor, ona bo'lmasdan o'tishadi. O'zini onalik davriga tayyorgarlik davri, vaqtida ona bo'lish, o'sha vaqtida turmushga chiqish va vaqtida farzandli bo'lish. Bu soch to'kilishlar, tish to'kilishlariga men soch to'kilishiga qo'shilishi mumkin. Albatta, oziqlanayotgan ovqatimiz tarkibidagi makro mikronutrient tarkibi bor. Tarkibidagi oqsil, yog', vitaminlar bilan birgalikda
uglevodlarni o'rni bor, lekin biz hozir buni chetga chiqaryapmiz. O'sha soch to'kilishida rux bilan selen saqlovchi mahsulotlar, bu albatta go'sht mahsulotlari. Ana shular yetarli bo'lib, bu ayol kishi ko'p narsa yemaydi. Bizda sharqona ayollarimizda tartibi bor. Lekin yegan payt bu. Qanchalik ovqatlanish o'shani biz me'yor bilan, tartib bilan bersak, bu organizmdagi mikronutrient yetishmovchiligini oldini oladi. Palapartish ovqatlanish, o'sha keraksiz tartibdagi ovqatlanish, ovqatlanayotgan paytda gaplashib o'tirish, televizor ko'rib o'tirish, mana ko'p ovqatlanish shoxobchasiga borsak, ayollarimiz dasturxonda ovqat nima yeyapti, nimani gapiryapti. Ana shu tartib bilan ovqatlansak, boyagi soch to'kilishi ham bo'lmaydi. Tish to'kilishi ham bo'lmaydi. Tartib bilan ovqatlanish, ana o'sha tinchlantirish bolaga kelayotgan sutning manbayini ta'minlab beradi. Rahmat Nizomakaringiz uchun, rahmat fikrlaringiz uchun. Sizni ham esam marhamat. Emizuvli ayol albatta uyqu to'yish kerak. Uyqu orqali melatonin gormon rivojlanadi va bola yaxshi uxlash uchun shu sut orqali ham melatonin bolalarni organizmiga boradi va bola yig'loqi bo'lmaydi. Bolani emiziladi, bolani ona emizadi va bola uxlab qoladi. Bola tinch bo'lish uchun, yig'loq bo'lmasligi uchun ham onani o'sha tartibni, hali uxlash rejimini ham hisob berishimiz kerak. Biz shunday, demak, bundan kelib chiqadiki, yosh ona bolasini parvarish qilayotganda unga o'sha jamiyat tomonidan oilada ham kerakli sharoitlar bo'lishi kerak. Muhit, unga berilayotgan o'sha uyumishlari, ruhan qo'llab-quvvatlash, uni ratsioni, ovqatlanish hammasini nazorat qilib, qo'llab-quvvatlanishi o'sha barqaror bo'lishi kerak va hattoki ishlayotgan bo'lsa, demak, qanaqadir o'sha dekret, mehnat ta'tili muddatlari. Mana misol uchun, bog'chalarga 3 yoshdan qabul qiladi, to'g'rimi? A mehnat ta'tili bo'lsa 2 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun. A u 1 yil nima qilinadi? Mehnat ta'tili 3 yoshgacha. Faqat oldin berilardi pulli ta'til, pulsiz ta'til. Bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak-da, oilani sardori bilish kerak. Endi emiz Endi siz bilan biz erkaklar. Xo'p, aytib o'tsinlar. Vaziyat hozir har xil, zamon o'zgargan. Biz eng avvalambor jamiyatda, oilada sog'lom bola bo'lishi uchun onaga sharoitni yaratib bersak, mayli u agar ishlaydigan bo'lgan taqdirda ham, bu Monika singlimiz aytdilarki, vaziyat deb to'g'ri endi. Rejalashtirilmagan, palapartish hayot tarzida tug'ilgan bitta ikkita oila onalar bilan butun barcha onalarni baholab bo'lmaydi. Ana. Shuning uchun biz aytamiz, unaqalar nafaqat bizda, hamma davlatda bor. Ayolga homiladorlik bo'lguncha ta'tilni joyida berish. Ana bundagi tartibga rioya qilsak, undan keyin tuqqandan keyingi ta'tilni bersak, hammasi yaxshi bo'ladi. To'g'ri, mana shu joyda hozir mana Nuriya opa sizdan so'ramoqchiman. Hozir mehnat ta'tili 3 yoshgacha bo'lgan o'sha bolasi bor onalar uchunmi, o'zgartirildimi, shunday qo'shimchalar kiritildimi qonunchilikda? To'g'ri, 3 yoshgacha mehnat dekretni o'tkazishlar bor. Bu sizning fikringiz nima? Yo, ilmiy asoslangan fikrlar bu. Ilmiy hammasiga shunaqa do'sting asos keltirmayapsiz-da? Mana men sizga aytaman. Ona sutini aytayotganda o'sha 6 oy 1 yoshdagi ona sutini aytamiz. Undan keyin ishga chiqaman desa chiqaveradi. Hozir endi bilasizmi? Bizni ko'rib turgan tomoshabinlar qolaversa, bugungi kunda qonunchilikda belgilanganki, mana boya opamiz ham aytib o'tib ketdi, rahbariyati onasi bolasini oziqlantirayotgan ishchisi bo'lsa, unga sharoit yaratib beradi. Unga xonalar bor, kerak bo'lsa aeroportlarda da ham, vokzallarda ham, jamoat joylarida ham shunaqa xonalar tashkil etilgan. Ana endi bir narsani taklif qilardim. Bizni ko'rib turgan tomoshabinlar orasida albatta oilalab ko'rishingiz mumkin. U yerda o'sha kelin, yosh ona bo'lishi mumkin. Nima tavsiya bor? Ya'ni, ey, baraka topkurlar yoki mana butun oilaga qarab bir murojaat bo'lishi mumkin. Rezume ko'rsatib beramiz. Oila qurayotgan yoshlar birinchi oilaga tayyorgar bo'lish kerak. Nimaga oilaga tayyorgar deymiz? Biz bolalik bo'lishga tayyorgarlik emas. Oila qurgandan keyin 40 kun ichida ular homilador bo'lish kerak ayol kishi. 40 kun. Fiziologik nuqtai nazardan qonuniy tayyor bo'lgani shu holat bo'ladi. Emasmi? Keyin tanlov emas. Bu organizmning keyin fiziologik jarayonlari buzilib ketadi agar ayol kishi vaqtida homilador bo'lmasa. Uni muammolar qilmoqchi. Yo'q, u to'g'ri narsa emas. Bu sizning fikringiz nima? Yo, ilmiy asoslangan fikrlar bu. Ilmiy hammasiga shunaqa do'sting asos keltirmayapsiz-da? Mana men sizga aytaman. Turmush qurib, ayol kishi
ona bo'lmaydigan bo'lsa, hamma gormonal tizimlar izdan chiqib ketadi. Bunga sharoit yaratish kerak. Xotirjamlik bo'lish kerak. Homilador ayolga sharoit yaratish kerak. Bizda hamma fikrlar. Ona suti keyin ona suti emizdiradigan ayolga o'zimizda bo'lgan chiroyli bir odatimizdagi sharoitni qilsak, bola ona sutini emadi, qo'shimcha ovqatga muhtoj bo'lmaydi. Rahmat Nizom aka, ba'zi fikrlari o'ta keskin, nima deyishni ham bilmay qoldim. Mayli, boshqa mutaxassislarni eshitamiz. Aynan mana shu maslahat yoki xulosa o'rinda. Marhamat. Charosatda sizda bordi fikrlar va maslahat berishdi. Sizlardan so'rab qolgan bo'lardim, nafaqat onalarga, balki oiladagi erkaklarga, otalarga ham tavsiya berib ketinglar. Marhamat Charosatda. Bugun gapirgan gaplarimizni hammasini onalarga, nafaqat onalarga, otalarga, buvilarga, dodalarga tushuntirishimiz kerak bo'ladi. O'sha tug'ruqqacha bularni hammasini tug'ruqqacha qilsak, menimcha yaxshiroq bo'ladi. Rahmat fikr uchun. Monikada savol bor ekan, mutaxassislarga eshitamiz. Mening savolim shunda, mana hamma bizani baribir ham o'zimizni mentalitet deymiz, o'zbekchilik deymiz, hamma vohli turmush qurish kerak, uylanish kerak, сразу bolali bo'lish kerak. Lekin men shuni eshitganmanki, что qanchalik yoshi katta bo'lsa ham, mana 28 deymiz ham, 30 deymiz ham, o'sha aqli kirib, o'sha paytda bola tug'sa, bola shunchalik darajada keyin aqlli bo'ladi-da. Qanchalik yosh katta o'tib tug'ilsa, shunchalik bolasi ham aqlli tug'iladi degan informatsiya. Shunday qarash bor. Teoriya bor shunday. Statistik ma'lumotlarga qaraganda 35 yoshdan keyin onada ham va erkakda ham уже яйцеклетка ham, hali spermatozoid ham je unaqa yaxshi bo'lmaydi, faol bo'lmaydi. Endi aqlli bo'lishi sabab menimcha bu tashqi omillarga bog'liq. 35 yoshdan keyin zaif, nuqsonli bolalar tug'ilishi ko'paya boshlaydi. Lekin yana bir bor aytmoqchiman, shaxsimizga ma'lumotlar, 38 dan keyin уже bola tug'ishni to'xtatinglar deymiz. Nima? Buni sababi bor. Kech tug'ish bu saratonga yaqinlashtiradi. Ya'ni bu onaga foyda emas. Navarot ko'kri sud bezidi kasallikka olib keladi. Endi men qo'shimcha sifatda aytaman, bu Monika gaplarida ham jon bor, chunki qancha masalan kech tug'sa shuncha yengilanadi organizm deb nazarda tutganlar, lekin bitta narsa aytib o'taman, 40 yoshgacha hozir kim sog'lom yashab kelyapti? 40 yoshgacha bizda organizmda hozir 20 yoshdan kasalliklar boshlanadi. Noratsional ovqatlanish, noto'g'ri turmush tarzi, har xil zararli odatlar, masalan informatsion asri, shuni o'zi miya uchun katta nagruzka bo'ladi. Hammasi qo'shilib 40 yoshgacha odam sog'lom ayol kishi ayniqsa sog'lom holatda yashab kelmayapti. Ana bunaqa holatda farzandli bo'lsa, nafaqat bolaga, balki o'ziga ham juda katta zarar. Rahmat. Zarar ekan. Rahmat kulu uchun. Marhamat. Xumoratda siz xulosa o'rinda fikrlaring bor degandingiz, eshitamiz. Hurmatli Sidnam Monika, hali soch to'kilish, tish to'kilish bu narsa kuzatiladi. Kimda kuzatiladi? Hamma yaxshi bilish kerak. Bizda homilador bo'lgandan keyin nima qilishadi? Murojaat qilishadi. Bu kech. Demak, homila bo'lishdan oldin murojaat qilib, organizmini o'rganib, qon miqdorini o'rganib, demak, surunkali qanaqa kasalliklar bor, ushbu kasalliklarni o'rganib, ularni sog'lig'ini tiklab, keyin homilador bo'lish kerak va albatta tug'ruqlar orasidagi masofa, interval degan narsa bor. Shunaqa ayollarimiz borki, yilni boshida tug'adi, yilni oxirida tug'adi. Albatta, ularni sochi ham to'kiladi, tishi ham to'kiladi. Demak, ularda har qanaqa ekstra genital kasalliklari ro'yobga chiqadi. Ilmiy asoslangan ma'lumotlarim bor. O'z farzandini 6 oygacha istisnosiz faqat ko'krak sutimini ham emizadigan bo'lsa, e'tibor beringlar. 1.3 million bolani o'limdan saqlab qolar ekanmiz. Yana ahamiyat beringlar, avstriyalik olimlarni berilgan ma'lumotlari asosida. Agar ona o'z farzandini 13 oygacha, demak 6 oygacha istisnosiz ko'krak suti, 6 oydan keyin ko'krak suti davom etadi va qo'shimcha ovqat, bunda tuxumdan saratonni 63% ga kamayar ekan. Agar farzandini 30 oygacha emizadigan bo'lsa, ko'krak saratoni va tuxumdan saratoni 91% ga kamayadi. O'ylang, faqat emizish bilan shunchalik saraton kasalligini oldini olishimiz mumkin. Dori-darmon ketmayapti, pul ketmayapti. Mana shu narsani men sizlarga yetkazib qo'ymoqchi edim.
Muhim ma'lumotlar uchun rahmat. Rahmat. Bugun ko'plab muhim ma'lumotlarga ega bo'ldik. Insightlar deydi. Yangi narsalarni bilib oldik va umid qilamanki tomoshabinlar uchun ham ko'p ma'lumotlar, baribir yengilik bo'lmadi, lekin nimadir yangi narsa olishdi. Chunki baribir mana buvim, oyim tarafdan ham, odam tarafdan ham yaxshi bilishgan bunaqa narsalarni, bilishadi ham. Baribir tajribada hammasi ko'rilgan. Mana hozir mahalla faollarini ham so'zlarini eshitdik. Ko'plab yaxshi maslahatlar baribir berishdi oqil ayollar. Va ilmiy tomondan ham ko'rib chiqdik. Ba'zilar afsona bo'lib chiqdi, lekin ba'zilari haqiqat. Bu ham foydali deb o'ylayman. Va ushbu kursdan yangi narsa olgan bo'lsangiz va oila siyosatida biroz o'zgarishlar qilgan bo'lsangiz, kelinlar tomonga, unda biz demak maqsadimizga erishdik. Shuning bilan kursimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyin kursda ko'rishguncha xayr, salomat. Xayr. Monika mahalla faollariga qarshi rukunini davom ettiramiz. Demak, savollar bormi? Da, mikrofon bilan. Mana opaning fikrlari bor ekan, bitta eshitdik. Xulosa o'rinda shuni aytmoqchi edimki, biz mahalla faollari, mahallada faoliyat yuritayotgan barcha oqil ayollar nomidan shuni iltimos qilardimki, chaqaloq tug'ilgan xonadonda ortiqcha dabdabavozliklarga berilmasdan turib, eng asosiy e'tiborni onaga qaratsak. Chunki buni guvohi bo'lamiz. Haligi qavrdog'larni tayyorlab, 40 ta 30 ta ayollarni kutib, tuqqan ayolimiz bitta uyda qolib ketgan holatlarni ham guvohi bo'lganmiz. Sog'lom farzandlarni tarbiyalab yetkizgan bo'lamiz. Rahmat. Biz qavrdoqqa qarshimiz.